Bu tayyor rulon qog'ozdan hojatxona qog'ozini qayta ishlash liniyasi 1575 modelimiz. Matalka qismi. Vtulkani avtomat qo'yish qismi. Avtomat kley qo'yish qismi va kesish qismi. Keyin mavq holatga katta rulondan kichik rulonga o'tkazadi va reska kesish qismi. Tayyor mahsulot bu qadoqlash qismi. Mana ko'rishingiz mumkin. Tayyor holatda chiqqan. Nimaga?